Familie, selam. Herkese selam. Ben yine Hardang Dizero ve bugün videomuzda da selam. Ben yine Hardang de Minecraft oyununu oynayışta devam etmemiz. Ve bugün mazlige yoktu okulsu yeri içige. Kana kılıp uyu kuruşu örgütme okşama okeli. Hoş bakalı video başlanışında onu numan et otuşmuş erkeğe geldi kanalımızda diyen yükseliyor ki de birinci artı korup durgen mesela ile abone olmayı korup durgen mesela biz açılın abone olup koyup like basıp kolla kuatlaşıyor unutup sizlere yom etti hemen çünkü hazırda kanalımız o suatlı ve albette videonun kuruştan olduğundan hamı gam taş filan tutup videonun mazda kalıp domaşa kalıyla bu mısa bize uyu kuruşu boşluğumuz okeli. Hoş bakalı bize kere böyle diyen narsala uyu kuruşu için sasınavı daski, seri beton, plita iz gladkova kvarca, blok travы, bело стекло, стена из кирпича, бір-бірінен үшін нәрселер керек болады екен. Хоп, өзіңіздің сұрағыңызға нема гап болғанымды хамелі тінш мысалы соқ саламат мысалы оқи деген оқшы ішілі деген іш хамас яқшы болса мен албатта біз құрсан боламыз. Бізден сұрыс ер Аллах шүкір жүріміз екен. Жоқ отышап, жоқ отышап. Хоп, бірінші очертті 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ge 9 qazib olishimiz kerak ekan. Xo'p, bittasi bor. 2 3 4 5 6 7 8 9. Mana shuna qilib, endi buni birlashtirib chiqamiz ekan. Xo'p, ekan. Hop okeyle hemen aşağıdan akıp kazıp çıkalımız. En çukurluğu gibi 5 de blok bölüş gerek. Hop bitti blok kazıdık. 2 3 4 5 okeyle. En aşağıdan kazıp çıkalımız. Bu kele, mana mana shunaqa 9 ga 9 i chuqurligi 5 ta blok yama chiqish kerak. Xo'p, endi sosnovni doskini olamiz-da, buni polini qilib chiqamiz o'kele. Xo'p, o'kele, qotgan harakatlarimiz uchun obvezatelni like bosib qo'yishingizni bizlarga umiddaman, chunki hozir 13% zaryadka, soat 1 dan 15 kech qurunga. Tim bo'li, tomog'im og'riyapti qanaqadir. Nima deydi, video qotganim uchun обязательно, yani обязательно masu harakatlarimiz uchun like bosib qo'ying dedi blogerlar. Xo'p, undo. Undo. Undo qilamiz, endi seri betonni olamiz, devor qilib chiqamiz olmadan qilib. Bu ortiqcha o'zi. Ну, времени тең қоламыз. Эң жоқ мен деген нәрсе мына іш. Ұйқыр отқан пайтаны, қораңғы түсіп бошлайды ғой, кел. Яхшы. Хоп. Болды, кел. Mana shunaqa qilib olamiz. Endi polublok qolamizda. Polublok qolib, mana bitga 5 ga 5 qolamiz uni. 1 2 3 4 5. Xo'p, 2 3. Yo'q, 2 bo'lsa 3 4 5. E bu yoqqa ham xuddi shunday qilib kelamiz. I uni qilgandan keyin polni mana seri devor ustidan qilib chiqishimiz kerak bo'ladi akala. Bo'ldi. Ana sindirib olamiz. Xo'p. O'tga oyna qilamiz. Shu tomga qarash uchun. Xo'p. Bu yerdan bitta mamutdan olib kelib.
Anlatıp durup. Yok yok ya. Öyle. Ha, maşın atılıp. Yırtıp çıkalımız o kele. Hop. Ana. Xolis ele yana. Doq chiqishingiz mumkin, o'zingizning xohishingizga qarab. Ham yer bilan tekisroq bo'lsin desangiz. Endi o'zingizning xohishingizga qarab bo'kalay. Hech kim sizni majburlamaydi buni qildi. Hoppa, yomg'ir boshladi endi. Bu deyasmi? Bu uy hali ichini remont qilish kerak. Yo, ichini keyingi videolarda remont qilamiz. Akalar nima deysizlar? Mana shunaqa bo'ladi. Endi. Endi bu yerga zina qilish kerak. Mana kelay. Bo'ldi. Ana sizga emas. Ilma uni все-таки doqib chiqamiz ama kelay. Nima deysizlar? Demak, shuni qilib chiqamiz. Choliro i noodatiy. Ko'rinib turadi zato. Hop. Kelib. Qo'yib. Chiqib ketdi. Bo'l. Endi o'tki onni qo'yib yuboramizmi? Do'tdim. Как zinaga yiqilib tushmaslik uchun kerak. Endi o'sha o'zingizga qarab. Agar uni do'qsa tusharmikan? Yo'q. Tushmaydi. Xo'p, bu narsa kerak emas ekan bizga. Voy, tepa deyman, hammasiga qo'yib chiqmadimi? Uje kechqurun kelle bo'sh ishlamayapti, yaxshi. Bunda, unda. Xo'p, bo'ldi. Endi nima qilamiz? Endi mana bu yer loyli tomoni bu yoqqa tushib turmasin deb pastdan bunday qilib blok qilib chiqamiz. Pol blok qilib chiqamiz. Hop. Endi okele. Endi bilasizlarmi nima qilamiz? Endi kravat qo'yishimiz kerak haqqadir. Haqqadir любой joyga уже мебель mebel qilishni boshlaymiz. Mana bu narsalar bizga juda kerak emas. Bizga kerak bo'ladi. Xo'p, любой bitta кровать, верстак, обязательно освещение. Ну и нужна дилея каравана сундук, холсела бочка, холсела на книжный шкаф. Уже он фос хол зарядкен от гелам. Хоп, печка. Bo'lmas oddiy pechka mana ekan. Pechka yana bitta narsa. Zajigalka qani? Ognevoy ekan. Uni olamiz i obsidianni olamiz. Nega desanglar hozir ko'rasizlar akalar. Hozir ko'rasizlar. Sizlarga surpriz qilib qo'ydim deb. Hop. O'tki kravat. Oldiga har doimgidek mana buni qo'yamiz. Hop. Oldiga pechka. Verstakni qo'ysak ham bo'ladi. I shunda kunda ikkitali. Hop, endi bu yerga gilam qilib chiqamiz. Shinamroq bo'lsin deb. Namatki imamit kelib qo'ysak ham bo'ladi.
Ana endi nima gap sizdan olganimizdan sababi. Xo'p. Bitta devorni buzamiz. Xo'p. Стоп. Я даже ташкары корын куат дию. Ах, сейчас его бренема корам за келгоз. Типа сырли вып тут шкере, да бил? Ана келе. Ену ну, йокам за. Ана бомазе. Энда бой гиды кезына олып. Как я думаю, без этого и еще хуям за. Да, хлеб. Ну как, ведь то нам кажется, поля, да? А ну, келе. Ше зор бўлди. Силарни энди партадинглар бор кўчага. Кўчада. Хўп, энди бу ёққа экин ўсимликлар кўрсанглар ҳам бўлади. Ўзингизга қараб. Хўп, земля қани? Оламиз. Времяни яна тенг қиламиз. Ana kimni qilsa bo'lmasmikin? Uni mana bundan qilib bekitib yuborsak bo'ladi. Anulizda-da. Opa, bo'ldi. Xuddi hech nima bo'lmagandek bekinib turaveradi kelib. Endi mana to'g'rimi? Hop, mana shunaqa uy chiqdi. O'sha aytganimni xolisilarni narsa ko'rasizlar. Любой narsa. Ну, уже o'zingizning xohishingizga qarab. Xolisilar bug'doy ekib tashlasangiz ham bo'ladi. Xolisilar svekla ekasizlar. Paxta imam narsani olamiz. Matigamdi. Ekip çıkalımız. Oldu. Şimdi paske düşüp. Bitti bitti. Usurup çıkalımız. Oldu okeli. Mana shunaqa chiroyli ishini ham выживание uchun ham qursa bo'ladigan uy chiqadi. Xo'p akalar, mana shunaqa video chiqdi. Albatta sizlarga yoqdi va manzur keladigan umiddaman. Agar yoqqan bo'lsa like bosib obuna qo'yib qo'llab-quvvatlashni unutmaysizlar umiddaman. Va albatta akalar, videoni tomosha qilganingiz uchun rahmat. Joningiz sog' bo'lsin, kasal bo'lmanglar, umringiz uzoq bo'lsin. Hammalarga ko'rishguncha xayr akalar.